Sog'indim yomon. Qara, bittasi tushun, seni sog'indim yomon, iltijo qilyapti, u tushun deyapti. Unaqa holatda mana masalan sani yaxshi ko'rgan qizing damingni olgin deyapti, san sevasan-da. Tushun axir, seni sog'indim yomon deb qanaqa aytasan? Tushun, seni sog'indim yomon deysanmi? Nima? Qanaqa muzikani san чувствовать qilmaysan axir? Tushun, seni sog'indim yomon. Seni bugun nimaga bu ashulani yaxshi ko'radi odamlar? Ana san muzikantsan, savol. Nimaga yaxshi ko'radi? Men aytganim uchun yo bo'lmasam odamlar tushun, seni sog'indim yomon degan gapni hamma his qiladi hayotida, kimnidir sevadi. O'shani san aytib bera olganing uchun yaxshi ko'radi ashulani. San aytganing uchun emas.